apteka degani nima degani desam hamma dorixona deydi. Bugun o'zi apteka o'zi musulmoncha gap. Dorixonalarni dunyoda birinchi bo'lib musulmonlar tashkil qilgan. Dorixonada nima qilgan? Dorilarni kichkina-kichkina xaltalarga solib qo'yganda kelganlarga nimaga o'rab bergan. O'sha xaltalarni takka deydi. Ha, Abu Takka degani o'sha takkalari ko'p do'kon degani. Ana. Shuni ular aytolmasdan apteka deyishgan. Nemislar hozir ham apoteka deydi, yozib qo'ygan. Hamma yerga apoteka deb yozishadi ular. Demak, Abu Takkalar bu dorixonalar. Musulmoncha nom. O'sha dorixonalar Bag'dodda boshqa shaharlarda bir shaharda 370 ta, 380 ta dorixona bo'lganda, Nariyada hech narsa bo'lmagan. Dorixona nimaligini bilishmagan.